O'sha anglaganingizdek, o'sha G'ayrat Do'stovman. Man hali hayotman. Assalomu alaykum, hurmatli aziz vatandoshlar, aka uka, opa singil, yor birodarlar hamda vatanimiz fidoyilari. Mana bugun 2025 yilning 24 aprel sanasida turibmiz. Mana bugun muborak peshin namozini muqaddas Qo'yliq otani masjidlarida jamoat bilan birgalikda ado etdik. Buning uchun Allohga beadad, behisob shukronalar aytamiz. Barcha barchangizda oilangizga, bola chaqalaringizga sog'lik, omonlik, xayri baraka, fayzu fitrat tilayman. Yana yilki mana shundoq gilos sezonlariga ham safimizdan kamaymasdan yana eson omonlikda yetmoqlikni Allohdan so'rayman. Barcha barchangizda xonadonlaringizga sog'lik, omonlik, tinchlik, fayzu fitrat tilayman. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ha, xuddi o'sha anglaganingizdek, o'sha G'ayrat Do'stovman. Man hali hayotman. Omon bo'linglar.